Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mazali turetskiy burak tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Bismillahirrohmanirrohim deb birinchi ishimizni xamir qilishdan boshlaymiz. Kerakli masalliqlarni ekranga va opisaniyaga yozib qoldiraman. Idishimizga 1 osh qoshiq tuz, iliq suv, 200 ml iliq suv, bitta tuxum oq solib yaxshilab xamir qoramiz. Xamirga yaxshilab ishlov berish kerak va paketga o'rab 15 minutga tindirgani olib qo'yamiz. Qaylasi uchun men mol go'shtidan foydalandim. Xohlasangiz qiyma go'shtidan foydalansangiz ham bo'ladi. Mol go'shtini kubik qilib to'rg'ab oldim, to'rtburchak shaklda va 1.5 ta piyozni maydalab oldim. Ko'katlar, tabga ko'ra ko'katlar qo'shdim. Men kuk piyoz va kurobdan foydalandim. Masalliqlarni oila a'zolaringiz soniga qarab ko'paytirib ozaytirishingiz mumkin. Qozonga ko'p miqdorda bo'lmagan o'simlik yog'i quyib go'shtni qovurishni boshlaymiz. Go'shtni 10 minut atrofida qovurdim. Tabga ko'ra tuz va ziravorlar sepamiz. Go'sht yaxshilab pishib ketmasligi kerak, chala pishish kerak. So'ngra piyozni solib birga aralashtiramiz va gazni o'chirib, ukroplarni solib aralashtirib, bir chetga sovutgani olib qo'yamiz. Stol ustiga yog' surtib, xamirimizni yoyishni boshlaymiz. Xamirni men qo'lda yoydim. Xamirimiz yaxshilab dam olgandan so'ng mana shunday o'zi cho'ziluvchan xamir hosil bo'ladi. Mani stolim kichkina bo'lganligi sababli xamirni kichkina zo'laklarga bo'lib oldim. Xamirni ham yog'lab, har bir tomonlaridan tortib-tortib yoyishni boshlaymiz. Iloji boricha xamirimizni juda ham yupqa qilib yoyish kerak. O'rab duxovkada pishirganimizda xamirimiz qattiq pishmaydi. Mana ko'rib turibsiz qanchalik yupqa. Xohlasangiz xamirni mana shunday katta holatida qayla solib xamirni o'rab chiqsangiz bo'ladi rulet shaklida, lekin men xamirni to'rt tomondan taklab oldim va qayla solib rulet shaklida o'rab chiqdim. Har bir xamir zuvlaklarini mana shunday yoyib, taklab, qayla solib rulet shaklida o'rab olamiz. O'zingizga qanday ma'qul bo'lsa, shunday tayyorlashingiz mumkin. Bu arada duxovkamizni 180 gradusga yoqib qo'yamiz. Duxovka listiga aylantirib, har bir roletlarimizni dumaloq shaklda o'rab oldim. Ustiga olib qo'ygan tuxum sarig'imizni surtib, sedana bilan bezatib oldim. Har bir burchaklarni yaxshilab bekitib olamiz, yog'lari chiqib ketmasligi uchun. 180 gradusda 20 minut, ya'ni usti qizarguncha pishirib oldim. Mana kesib ko'rsatyapman ichlari qanday pishganligini. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishni maslahat beraman. Yoqimli ishtaha. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.